o'ylasin qo'llasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin mandasin qo'llasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin Kimlardir nom berib kesatmog'i bor ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor kimlardir nom berib kesatmog'i bor ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor hayotda hech kimga kuning qolmasin sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor hayotda hech kimga kuning qolmasin Nega chaqirishibdi o'zi? Bilmadim. Yig'ilish bor ekan. Hammani yig'ing deganlar, yig'gandim. Xullas, Davron. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Rahmat, yaxshi. Ha, rahmat. Yig'ilishimizdan maqsad katta ishni boshlab qo'ydik, o'zingiz bilasizlar. Xudo xohlasa, bahamjihat ishlasak hammasi yaxshi bo'ladi. To'g'ri. Kimlardir uchun bu qilinayotgan ishlar oddiy narsadek tuyulishi mumkin. Lekin bu boshlagan ishimiz juda jiddiy ish. Endi Xudo xohlasa, mana shu natijalarga erishsak, bu loyihada qatnashgan har bir odam tarixda qoladi. To'g'ri. Hozir buni mevasini o'zimiz ko'rmasligimiz mumkin. Lekin farzandlarimiz, nabiralarimiz, qolaversa yoshlarimiz ko'radi. Xudo xohlasa. Umid qilamanki, yaxshi niyatlar bilan ishni boshladik. Va inshaalloh natijasi ham bo'ladi. Sizlardan iltimosim hamma shu o'z qilayotgan ishini chin yurakdan bajarsa, xullas vijdon bilan yondashadigan bo'lsa, Xudo xohlasa, kerakli natijalarga erishamiz. Agar kimdadir nimadir taklif, savol bo'ladigan bo'lsa, aytinglar. Yo'q, rahmat. Yo'q, hammasi yaxshi. Hech qanaqa savollar yo'q. Ha, Davron. Haligi ana qizimiz. Qizimiz ismi nima edi? Ism nima edi? Sevdo. Ha, ko'rmaydi. U qizi ukasi kasalxonada edi-ku. Bugun ruxsat so'ragandi. Tushunarli. Mayli, sizlarga ruxsat. Omad hammalarga. Ishingizga rivoj bersin. Xo'p, bo'lmasa. Rahmat. Yana gaplashamiz. Xo'p. Xo'p, bo'ldi. Rahmat. Xo'p, rahmat. Salomat bo'linglar. Ha, Davron. Nima? U qiz ukasi qalayam o'ziga kelmadimi? Yo'q. Avtohalokatdan keyin hali o'ziga kelmadi. Onasi vafot etgan. Bolani esa ahvoli juda ham og'ir. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, unga yordam berishimiz kerak. Siz xavotir olmang, hal qilamiz. Qani ichkariga kiraylik. Xo'sh, eshitaman. Gapiring. Tushuntirishimga imkon bering. Meni ham gapirish haqqim bordir. Men ham ana sizlarga tushuntirib beraman. O qiz meni xotinim emas. Yana qanaqa tushuntirish kerak sizlarga? Nima deyishim kerak? Men tanimayman o qizni. Bola ham meniki emas. Agar bola meniki bo'lganda, men tan olgan bo'lardim. Men unaqa pastkash odam emasman. Madina hammasini biladi. Yana o'tiraman. Ha?
همشنی اوزین جده یمی اخش بلسن که سین گپر مدینه یعنی کم گپرده کمالا که بونه خمس بختان بونه خمسنی بلیب تروبسیز خمسنی کوریب تروبسیزو بو قز من خاطرم بس خاطرم هم بول آلمیده من خاطرم بیده اویم بوسم مدینه نمگی اوزی من هیچ کمی اشتکس کم یپده من مدینه نیاش کورم اونه سیوان من دیدم سیزگه Şimdi ilon ko'rdim. Ilon yomonlik belgisi. Ehtiyot bo'ling. Ishdan vaqtliroq qayting. Kechgacha yurmang shunga, xo'pmi? Lekin yana ba'zi odamlar ilonni boylik deyishadi, davlat deyishadi. Menimcha, birinchi aytganing to'g'ri. Yomonlik bo'lsa kerak. Chunki tushimda oyingni ko'rdim. Nima? Yaramas. Men oyim sizga nima yomonlik qildilar? Ilonlik qilib nima qildilar? A nima to'g'risini aytyapman-da, tushunib aytib beryapman senga. Yoqmasa yashamang, tushundingizmi? Bo'pti, jiddiylashma. Ilon? Nima? Yaramas. Oy, yaramas. Sekin. Qani sizga ilon bo'lib qoldim-a? Oy, nega yuryapsan? Hozir meylab seni uraman. Mana senga. Bo'ldi. Oy, o'zing sen ilon. Bo'ldi. Xafa bo'ldim sizdan. Safura. Safura. Bo'ldi, hazirlashdim-ku. Tegmang sochimga. Hozir chaqib olaman bo'lmasam. A menga chaqur? A bo'pti-ki. Ke bo'pti? Yo'q. Kemaysan, a? Ilon bo'pmanmish. Ha, ilonni ilon deydi. Oyimga ketaman. Hayvonot bog'igam. Nima? Yaramas, yana boshlayapsizmi? Sekin. Ketdim. Voy. Safura. Ilon. Bo'ldimi? Gapir bo'ldingizmi? Endi chiqib keting. Halolim nomasin, hech qayerga ketmayman. Chiqib ket dedim senga. Bu spektaklni borib ana u xotiningga qo'yib berasan. Aka. Ichkariga kirlaring. Xo'p bo'ladi. Yuring Madinaxon. Ketib yuring. Assalomu alaykum. Ye. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, Sevda? Ha, rahmat, yaxshi. Nima gap? Uzr, majlisga ulgurib kela olmadim. Hech qisi yo'q. Boya eshitib qoldim. Uki, ahvol yaxshimi? Yaxshimas. Ahvoli og'ir. Doktorlar operatsiya qilish kerak deyapti. Lekin operatsiyaga pulimiz yo'q. Qancha pul ketarkan operatsiyaga? 30 ming dollar. Xo'p. Sevda. Mana shu operatsiya masalasiga ishxona nomidan pul ajratamiz. Siz bu tomonni o'ylamang. Xudo xohlasa, ukingiz sog'ayib ketadi inshaalloh. Haliki... Yo, bo'ldi. Hammasi joyida. Biz
Bunaqa vaziyatda bir-birimizni yolg'izlab qo'yishimiz yaxshi emas. Biz uchun har bir insonning hayoti juda ham muhim. Xullas, siz o'ylamang, xavotir olmang. Yigitlar sizga aloqaga chiqishadi. Xullas, kerakli mablag'ni berishadi. Xo'pmi? Rahmat sizga. Bu yaxshiligingizni albatta qaytaraman. Siz hatto o'z jigarlarim qilmagan yaxshilikni qildingiz. Yaxshilik qaytishi uchun qilinmaydi. Bu kez oyoqqa turib ketsin. Shuni o'zi katta baxt. Rahmat. Va shuni o'zi biz uchun ham bir savobli ish. Xullas, siz hech narsadan xavotir olmang, xo'pmi? Rahmat. Rahmat katta. Mayli, okey, sog'ing. Rahmat. Tezroq. Anvar pulni qilib berish kerak. Hozir zarlaganmi? Oladida pulini. Ozgina kutsin, bo'ldi. Zaril deyapman. Kutadigan odam emas u. Unaqalar bilan o'ynashib bo'lmaydi. Yo pulini berish kerak. Yoki nimadir qilib, aybini topib, tilini qisiq qilish kerak. Kerak bo'lsa kutadi aka. Agar xohlasangiz, borib gaplashay. Gaplashadigan vaziyat emas u. Bo'lmasa u ortiqcha muammo qiladi. O'zi shunday ham muammolarimiz yetib turibdi. Undan ko'ra Anvarga yaxshi gapirib ko'nglini olish kerak. O'ylashimcha, undan ko'p foydalansak bo'ladi. Sani kallang joyda. Biror narsa o'yla. Keyin maslahatlashamiz. Anvar otfurush. Bilasanmi, bu dunyoda nimani chin dildan niyat qilsang, u albatta amalga oshadi. Ukamni sog'ayib ketishini Allohdan o'tinib so'ragandim. Alloh duolarimni ijobat qildi. Sevdo, ketmaysanmi? Nima qilib turibsan? Kumush opa, bu hayotda yaxshi insonlar hali ham bor ekan. Ha, yo'q, kim ekan o'sha yaxshi inson? Qodirxon aka. Qodirxon aka nima qildi senga? Nolalarim xudoga yetib borib shekilli. Tezroq gapir. Duolarim ijobat bo'ldi. Xudoga shukr. Qodirxon aka, ukamni operatsiyasi uchun ketadigan hamma xarajatni qoplab beradigan bo'ldilar. Bo'lishi mumkin emas. Qara, men borib so'rasam, Qodirxon akamdan menga ham berib turadilarmi shunda? Hozir hazil paytimi? Gap ukasining hayoti haqida ketyapti axir. Voy, xo'p. Rostdan shuncha pul berdimi? Berar ekanlar. Qarang, hayotda hali ham shunaqa insonlar bor ekan. Hatto
O'zimni amakim otamdan qolgan uyni tortib olib ko'chaga haydadilar. Lekin bu begona inson menga yordam beryaptilar. Ha, mayli, ketdik, kechib qoldi. Otxonada, qo'rqaman, qorong'ida yurishga ketdik. Qolganini yo'lda gaplashamiz. Bo'pti, ketdik bo'la qol. Hozir chiqaman, borib turinglar. Yuringlar, kutib turaman. Nima qilish kerak aka buni? Kimgadir berish kerak. Bu senga. Shuni haydab yurasan. Yo'q, davrniki shart emas. Qachongacha zavodda yuk tashuvchi bo'lib ishlaysan? Sen ham farzanding katta bo'lib qoldi. Nimadir orttirishing kerak. Shunga biz sababchi bo'lib qolsak ajab emas. Ayyo'g'a, Davron aka. Bor. Ol dedim. Rostdan menga aka? Ha, senga. Bor. Ertadan boshlab zavodga bormaysan. Nimaga aka, haydaldimmi? Laboratoriyaga borasan. U yerda Mirolim bor. Shunga yordamchi bo'lasan. Xo'p. Lekin men Qodirxon akani oldilarda. Qodirxon akani o'zlari aytdi. Qanaqa bo'lsa mayli aka. Lekin bu olim ishni men tushunmasam, qanaqa qilib unga yordamchi bo'laman? Usmon, uni yonidan qimirlamay, o'shani aytganlarini qilib tursang bo'ldi. Xo'p. Faqat ehtiyot bo'l. Keyin hujjatlaringni tashlab yuborsang, bolalar mashinaning hujjatlarini to'g'rilab qo'yishadi. Pasportimni rasmini tashlab yuboraymi hozir? Ha. Hozir aytaman. Alo. Nima olmaysan, yalmog'iz? Xo'sh, xonaki. Ana ichkariga kirgan pasportim turibdi. Shuni hozir rasmga olib tashlab yubor. Nimaga? Xo'p, deb tashlab yubor bo'ldi. Yana nima baloni boshlading? Endi mishi bor, yalmog'iz. Tashlab yubor degandan keyin tashlab yubor. Baqirmaymanga. Baqirma. Baqirmay. Tashlab yubor. E bo'pti, hozir. Tezroq tashla. Baqirmay, bo'pti. Akala, uzr, a? Shunaqa bir-birimizni erkalab gapishamiz. Shuni uyda hal qilsang bo'lardi-ku. Endi temirni qizig'ida bosgan yaxshi-da. Barakalla, temirni qizig'ida bos. U odamni ehtiyot bo'lgan. Bir qadam ham uzoqlashma. Nima qiladi, qayerga boryapti? Hammasidan xabaring bo'lish kerak. Adashmasam, siz ham o'sha yerda edingiz shekilli. Adiyam o'sha yerda. Uning ishi boshqa. Saniki boshqa. Bu gap faqat uchalamiz oramizda qolsin. Xo'p bo'ladi. Boshqa yerga chiqmasin. Xo'p bo'ladi. Mashinasini ko'rsat. Ko'rsat aka. Mashina shu yerdami? Ha, tashqarida. Mayli, Davron aka. Zo'r bo'ldi de. Mashina. Bu yerda mashina ko'p-ku. Qaysi biri meniki? Pultni bossang bilasan.
shumi? Xo'sh, yoqdimi? Zo'r, yoqadi albatta. Faqat shu nimaga chang? Yuvdirib qo'yishmabdi-da. Ha, endi hech bo'lmasa o'zing yuvib olarsan. To'g'ri, o'zim yuvaman. Adi aka, esizdami? Bundan 2 yil avval Dorin akam kiyim do'konlarida hali sharoitim zo'r bo'ladi deb niyat qilgandim. Esimda yo'q. Nimaga esizda yo'q? 2 yil oldin. Ko'p bo'lmagan-ku kiyim do'konda. O'yiz boshlagansiz-ku? Eslolmayapman deyapman-u senga. Endi shunaqa. Odam o'z pul ko'payib ketsa eslolmay qoladi. Ey. Bo'ldi-qa. Maydalashma. Senga rostdan ham aytibman, esimda yo'q deb. Rostdan eslolmayapsizmi? Umuman ishlamaysiz deyapman. Yo'q. Biz ikkalamiz aka-uka tutingandik. Nima muammoim bo'lsa, siz hal qilardingiz. Men bilan maslahatlashardingiz. Bo'ldi, yaxshi edi. Sal qolsa, aka-ukaning o'rtasi buzilib ketib qolardi. O'zingizdan kechmang, aka. Menga qara. Gapni ko'paytirmagin, bor. Mayli. Davron aka. Ha, Usmon. Bu mashinaga ishonchnoma qilindimi? Hozir haydab ketsam yana yo'lda gayli to'xtatmasin? Bo'ldi. Hujjatlar tayyor. Sug'urta qilib olasan. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Sog' bo'l. Yaxshi odamlar ko'pdi. Abba, kim mi kendi bu? Yana nega keldiniz? Sizdan so'rayapman. Nimaga keldiniz? Kamol aka. Men o'rdimga o'zingizni qo'yib ko'ring. Sizga shunaqa tuhmat qilishsa, bir kunda hayotingiz barbod bo'lib ketsa, nima qilgan bo'lardingiz? Sizga hech kim ishonmasa, oilangizni buzishsa, qanaqa yo'l tutardingiz? O'zingizni isbotlash uchun harakat qilarmidingiz? Yoki hammasiga qo'l siltab ketarmidingiz? Menimcha isbotlardingiz, ha? Men ham vazifamni bajaryapman. Oilamni saqlab qolish, xotinim bilan baxtli yashash. Bu meni vazifam. Erkak kishi har qanday vaziyatda ham oilasini asrab-avaylash kerak. Chunki seningiz bilan o'rtamizda muqaddas nikoh bor. Buni hech kim hech qachon buza olmaydi. Bu narsani mendan ham yaxshi tushunib turibsiz. Endi o'ylab ko'ring. Aybim bo'lsa, rostdan o'ylamagan bo'lsam, shu yerga kelarmidim? Sizni tinchingizni buzarmidim? Men sizga aytadiganimni aytib bo'lganman. Ketishingiz mumkin. Ishlarni boshlab oldinglarmi? Ha, rahmat, boshlab oldik. Kamchiliklar yo'qmi? Yo'q, kamchilik yo'q, hammasi yaxshi. Agar kamchiliklar bo'lsa, savollar bo'ladigan bo'lsa, aytinglar.
Xo'pmi? Xo'p. Hammasini hal qilamiz. Rahmat, xo'jayin. Anvar akam bilan ko'rishib turibsizlarmi? Anvar akam bilan hali anchadan beri ko'rishmadik. Lekin telefonlashib turamiz. Ancha yaxshilar. Ha, yaxshi. Bo'lmasa harakatni qilib turaverguncha sekin bolalar bilan tanish. Xo'p. Kelishib ishni davom ettiraveringlar. Keyin biron-bir muammolar chiqib qoladigan bo'lsa, mengami, Bahrom akangami aytaverasan. Hal qilamiz. Xo'p, bo'ladi xo'jayin. Rahmat. Mayli, ko'rishamiz. Xo'p, mayli. Yaxshimisan, Nigor? Davron, yaxshimisan? Ha, rahmat. Onam yaxshimi? Ha, uyga ketgandim. Menga qara, sen gapim bor. Xo'sh. Oyimni qiynalayotganlarini ko'rib turibsan. Yordamchi kerak. Men ham har doim kelolmayman, bilasan. Xullas, qaysarlik qilma. Uylangin. Onam uchun uylan. Bitta qiz bilan kelgan ekansan-ku. Shu qiz oyimga yoqibdi, Davron. Yaxshi qiz ekan. Balkim shu qizga uylanarsan. Shu masalani bir o'ylab ko'rsam bo'lardi. Qon bosimlari tez ko'tarilib ketyapti. Yaxshi aytdi. Pochamga salom etib, jiyanim o'pib qo'y. O'jarding qomatida. Xo'jayin, Bahrom akaning o'g'li pul so'ragandi. Nech pul? $300. Ber. Xo'jayin, o'zi shundoq ham ko'p pul berdik. Ber degandan keyin ber. Nima, sen cho'ntagingdan beryapsanmi? Sanga nima farqi bor? Ey, kerakli ishga xarajat qilishni o'rgan. Xo'p, xo'jayin, uzr. Endi o'zingiz xarajatlar ko'payib ketdi deganingizga aytganim. Xo'p, gapirma. Xo'p, bo'ladi. Xarajatsiz harakat nolga teng. Ketdik. Xo'p. Alo. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Dildora, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Kelyapsizmi? Ha, ishdan chiqdim. Yarim soatlarda boraman hozir. Obidjon uydami? Ha, Obidjon uyda. Kelavering. Yaxshi. Xo'p, mayli. Bo'pti. Ye, Bahrom aka, assalomu alaykum. Ketmadingizmi? Seni kutib turuvdim. Nega? Boya, ishchilarni oldida sandan so'ragim kelmadi. Nega oyligini olmading? Oldim. O'zingga olmabsan-u. Hozir o'zingga pul kerak bo'lsa, kelin, uyiman, bu uyiman deb turgan bo'lsa. Anavi skladda ishlaydigan Erkin aka bor-ku. Ha. O'shalarga pul zarur ekan. Bolasini dori-darmoniga kerak bo'lib qolgan ekan. Shunga berib yubordim aka.
Yana olamiz u. Erkinga berdingmi? Shunaqa. Baburxon. Men o'zimni tashvishlarim bilan bo'lib ishxonadagi ishchilarni sharoitini esdan chiqarib qo'yibman. O'zi ishchilarni sharoitiga ko'z quloq bo'lish mana vazifa. Sen ertaga kelsang, oyligingni to'lig'icha olasan. Erkin akangga alohida yordam puli ajratamiz. Yo'g'i shart emas aka. Oylik olaman-u yana baribir. Sen xo'p degan. Kim? Sen mani ko'zimni ochding. Qani ketdik, yur. Ketdik. Ana boyvachaga ayt. Qarzlarni oxirgacha to'lab qo'ysinlar. Jonga tegdi-yu pul so'rab kelaverish. Yana qanaqa qarz? Hamma pulni to'lab bo'ldi-ku. O'zi sizdan qarzimiz yo'q edi. Sen qayerdan bilasan? Biror marta qishloqqa onangni oldiga bordingmi? Faqat shaharda yurding-u yallo qilib. Onangni holdan xabar olmading. Sen o'rningga men qancha yordam berdim. Kontraktinga onang qayerdan pulni oldi? Men berdim. Men bermasam qayerdan oladi boshqa? Nechta sigir olib berdim. Shunchalik bo'lar endi. Xo'p, men hozir qana qilib so'rayman u odamdan pul? Bilmayman. O'zingiz ammoing. Qarzimiz bor ekan, bering shu pulni deysan. Bu bo'yniga oldimi? Bo'yniga olgan odamning vazifasi. Berish kerak. Yaxshi. Unda otamdan qolgan uyni soting. Bor qarzlarimizni bering. Qolgan pullarga roziman. Qanaqa uy? Sana otangdan uy qolmagan? San uying yo'q. San ko'chada qolgansan. U meni uyim. U ko'chada qolmagan. Uni uyi bor. Ona o'lganiga hali hech qancha o'tmasdan. Buni o'zingga qahramon qopsan-u, ha? Sek. Maras. Ikkinchi buni oldida seni ko'rmay. Yo'qol. Hali gaplashamiz. Qarab turgin, ana endi gaplashamiz. Qaytib, u siz bezovta qilmaydi. Iltimos, amakimga ziyon yetkazmang. Ularning farzandlari hali yosh. O'sha siz o'ylayotgan amakingiz siz o'ylamayapti-yu. Mayli, vaqt o'tib hammasini tushunib yetarli. Kerak emas, o'sha uyam, boshqa hech narsasi kerak emas. Qancha qarzingiz qoldi? Bizning qarzimiz yo'q. Ammo kim bu pullarni o'zlari uchun so'rayaptilar? Yaxshi. Unda bu yog'ini o'zim gaplashib olaman. Yana bir gap aytmoqchiman. Ertadan biznikida yashaysiz. Nima deganingiz bu? Onam shuni xohladilar. Gap tamom.
Farrux. Nima qilamiz endi? Qaytarib olib kelmasak bo'lmaydi o'g'lim. Mahalla ko'y oldida sharmanda bo'lamiz, bolam. Men sizni sharmanda qilib qo'ymayman, oyi. Qaytarib olib kelaman. Madina, meni nikohimda. Meni xotinim. Unga men xo'jayinman. Qayerda yashashini ham men hal qilaman. Ha. Akasi ham, o'sha kinaysi ham undan kattasi ham aralasha olmaydi. Shuncha payt ularni ko'ngliga qaradim, indamadim. Aka dedim, kinay dedim. Hurmatini joyiga qo'ydim. Lekin bular hurmatni bildimi? To'ydan keyin birog'iz sizni hurmatingizni qildimi? Qilmadi. Men ham kuyov o'rnida ko'rmadi. Pichoq borib suyakka yetdi. Endi hammasi boshqacha bo'ladi. Ertaga yo boraman-da. Keliningiz qaytarib olib kelaman. Madina shu yerda, shu xonadonda yashaydi. Kerak bo'lsa, o'sha akasi bilan aloqasini uzadi. Yo'q. O'g'lim, unaqa qilma. Jigarlarni bir-biridan ajratma, bolam. Jigarlik qilib nima qilib qo'yibdi? Singlisini baxtini o'yladimi? O'ylamadi. Faqat oilasini buzish bilan ovora. O'zicha akasiga ham qoyil qolmadim. Erkak kishining boshida har xil kunlar bo'ladi. Tushunsa bo'ladi-yu, oyi. Endi xotirimni hech kimga berib qo'ymayman. Shuncha payt o'zimizniki bo'lgan narsani begonalar tortib olishdi. Boraligimda uyimizda, ishga kirganimda ishimni, endi bo'lsa oilamni. Yetar, boshqa jimit qarab tura olmayman. O'zingni bos. Yaxshilik bilan hal qilaylik o'g'lim. Hamma narsani yaxshilik bilan hal qilsa bo'ladi-ku o'g'lim. Oyi, buncha yaxshisiz. Nimaga odamlarga faqat yaxshilikni ravo ko'rasiz? Ular sizga yaxshilikni ravo ko'rmayapti-ku. Ularni salomiga yarasha alik olishimiz kerak-ku axir. Qo'yaver bolam. Eng muhimi Xudoim ko'rib turibdi-ku. Xudoni adolati o'z o'rnida. U hech qachon o'zgarmaydi, bolam. O'ylamni tiklab olayin. Keyin hammasi boshqacha bo'ladi. Mana ko'rasiz. Xudo xohlasa. Shunchidan keyin yana kelibdilar. Siz ham indamay chiqib, yaxshimisiz Farrux aka, mani olib keting degan bo'lsangiz kerak. Uyga olib kirib, choy poydamlab bergan dursiz. Shu ishlar sizga kerakmi? Nima qilasiz? Shu og'rimagan boshingizni og'ritib, a? Sen o'zingni kim deb o'ylayapsan? Endi bolamdan foydalanishga o'tdingmi? Nima deganingiz bu? Dada. Mandasin qollasin yaratganigam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Mandasin qollasin yaratganigam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nom berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Kimlardir nom berib kesatmog'i bor.
ko'ksinga tiq qadab eslatma bor. Sen kim eding deya bo'zlatma bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Sen kim eding deya bo'zlatma bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin.